Agar siz har oy mobil aloqa uchun ko'p pul to'layotgan bo'lsangiz, internet tez tugab qolsa, daqiqalar yetmasa yoki aksincha paket ichida ko'p narsa ortib qolsa, bu video aynan siz uchun. Bugun men sizga ko'pchilik bilmaydigan, operatorlar esa odatda katta ovoz bilan reklama qilmaydigan muhim mavzuni tushuntirib beraman. Yashirin tariflar, yopiq takliflar, arxiv paketlar va mijozni ushlab qolish uchun beriladigan maxsus shartlar. Bu ma'lumot juda muhim. Chunki har oy sizning cho'ntagingizdan ketayotgan pul bir qarashda mayda tuyuladi. Lekin yil oxirida 300 ming, 600 ming, hatto 1 million so'mgacha farq qilishi mumkin. Shuning uchun hozirroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki men bu yerda oddiy reklama matnini emas, amalda pul tejashga yordam beradigan aniq mexanizmlarni tushuntiraman. Oldin mobil tariflar nisbatan sodda edi. Masalan, sizda bitta oylik tarif bo'lardi. Falon so'mga, falon daqiqa, falon megabayt internet va falon SMS. Odamlar ham shunga qarab tanlardi. Kimdir ko'p gaplashadi, kimdir faqat internet ishlatadi. Kimdir esa minimal tarifga ulanib yuradi. Operatorlar ham o'z saytida asosiy tariflarni ko'rsatardi. Salonlarda maslahatchilar shu tariflarni taklif qilardi. Lekin hozir vaziyat ancha murakkablashgan. Bozorda raqobat kuchaydi. Foydalanuvchilar ko'paydi. Internet iste'moli oshdi. Operatorlar esa har bir mijozdan maksimal daromad olishga harakat qilmoqda. Natijada ochiq tariflardan tashqari bir nechta alohida qatlam paydo bo'ldi. Yangi mijozlar uchun maxsus tariflar, eski mijozlarga ko'rinmaydigan paketlar, faqat ilovada chiqadigan takliflar, faqat USSD orqali ulanadigan aksiyalar, faqat kal markazga murojaat qilganda aytiladigan shartlar va eng qizig'i, raqamni boshqa operatorga o'tkazmoqchi bo'lgan mijozlarga beriladigan maxsus chegirmalar. Men buni yashirin tariflar deb atayman. Lekin bu har doim noqonuniy yoki sirli narsa degani emas. Ko'pincha bu shunchaki ommaga faol reklama qilinmaydigan, lekin ma'lum shartlar bajarilganda ulanish mumkin bo'lgan takliflar bo'ladi. Operator buni reklama qilmasligining sababi oddiy. Agar hamma arzonroq yoki foydaliroq tarifga o'tib ketsa, operatorning daromadi kamayadi. Shuning uchun ular ko'pincha eng ko'p foyda beradigan tariflarni birinchi bo'lib ko'rsatadi. Tejamkor variantlarni esa mijoz o'zi so'rmaguncha aytmaydi. Bu yerda eng katta muammo shundaki, ko'pchilik abonentlar o'z tarifini yillar davomida tekshirmaydi. Masalan, odam 2020-yilda bir tarifga ulangan, o'sha paytda yaxshi bo'lgan. Hozir esa xuddi shu pulga 2 barobar ko'proq internet yoki cheksiz ijtimoiy tarmoqlar beriladigan paketlar chiqqan bo'lishi mumkin. Ammo abonent bilmaydi. Pul yechilib turaveradi, internet tugayveradi. Odam qo'shimcha paket sotib olaveradi. Operator sukut saqlaydi. Chunki mijoz shikoyat qilmayapti, tarifni o'zgartirishni so'ramayapti, demak daromad kelmoqda. Birinchi bilishingiz kerak bo'lgan narsa. Mobil aloqa narxi faqat tarif nomiga bog'liq emas. Sizning real xarajatingiz 3 ta narsadan tashkil topadi. Oylik abonent to'lovi, paketdan tashqari sarflanadigan qo'shimcha xarajatlar va siz bilmagan pullik xizmatlar. Masalan, tarifingiz oyiga 10 ming so'm bo'lishi mumkin. Lekin internet tugagach, siz 10 ming so'mlik qo'shimcha paket olasiz. Keyin yana 5 ming so'mga daqiqa olasiz. Yana biror musiqa, gudok, yangiliklar, antivirus yoki kontent xizmati uchun 34 ming so'm yechiladi. Oxirida siz 7 ming emas, 70 ming so'm sarflagan bo'lasiz. Keling, real hayotga yaqin misol olaylik. Birinchi abonent oyiga 6 ming so'mlik tarifda yuribdi. Tarifda 10 gigabayt internet, 500 daqiqa va bir nechta bonus bor. U har oy internetni 20 kunlarda tugatadi va 15 ming so'mga qo'shimcha 5 gigabayt oladi. Demak, real xarajat 75 ming so'm. Lekin operatorning boshqa yopiq yoki kam reklama qilinadigan taklifida 7 ming so'mga 25 gigabayt internet va 1 million daqiqa berilishi mumkin. Bu odam tarifini almashtirsa, bir oyda 5 ming so'm tejamaydi. Aslida qo'shimcha paket olish zarurati yo'qolgani uchun yiliga 10 ming so'm emas, balki ancha ko'proq qulaylik yutadi. Internet tugamaydi, asab buzilmaydi. Har oy qo'lda paket ulashga hojat qolmaydi. Ikkinchi misol. Pensioner yoki ota-onalar. Ular internetni deyarli ishlatmaydi. Asosan qo'ng'iroq qiladi. Lekin ko'pincha farzandlari ularga zamonaviyroq tarif ulab qo'ygan bo'ladi. Tarifda 20 gigabayt internet bor. Lekin oy oxirida 38 gigabayt ishlatilmay qoladi. Buning o'rniga arzonroq daqiqali tarif yoki minimal abonent to'lovli paket bo'lishi mumkin. Bu yerda 34 ming so'mlik farq chiqadi. Agar oilada 3 ta shunday raqam bo'lsa, oyiga
1000 so'mgacha pul havoga ketayotgan bo'lishi mumkin. Uchinchi misol, talabalar ko'p hollarda Telegram, YouTube, Instagram, TikTok, onlayn darslar, xarita va bank ilovalaridan foydalanadi. Ular uchun daqiqa unchalik muhim emas, lekin internet muhim. Agar talaba ko'p internetli, lekin kam daqiqali maxsus yoshlar tarifi yoki ilovadagi aksiyali paketni topa olsa, oyiga 20-30 ming so'm tejashi mumkin. Lekin ko'p talabalar salon xodimi tavsiya qilgan birinchi tarifga ulanadi va keyin doimiy qo'shimcha internet sotib oladi. To'rtinchi misol, kichik biznes egalari, masalan, taksi haydovchisi, kuryer, savdo vakili, ustalar yoki yetkazib berish bilan shug'ullanadigan odamlar. Ular uchun internet barqarorligi, xarita, messenjerlar va qo'ng'iroqlar muhim. Agar bunday odamda noto'g'ri tarif bo'lsa, u bir oyda 1000 ming so'm to'lab ham qiynalishi mumkin. Lekin korporativ yoki yarim yopiq paketlarda bir nechta raqamga umumiy internet, ichki qo'ng'iroqlar, ko'proq daqiqa yoki chegirmali abonent to'lovi bo'lishi mumkin. Bunday tariflar saytning birinchi sahifasida ko'rinmasligi mumkin. Lekin rasmiy ofisga borib, yuridik shaxs yoki yakka tartibdagi tadbirkor sifatida so'rasangiz, boshqa shartlar aytiladi. Kimlar ayniqsa xavotir olishi kerak? Birinchidan, tarifini 6 oydan beri tekshirmaganlar. Ikkinchidan, har oy qo'shimcha internet yoki daqiqa sotib oladiganlar. Uchinchidan, hisobdan noma'lum pul yechilayotganini sezganlar. Bir operator bilan juda ko'p yildan beri yurib, men eski mijozman, menga baribir yaxshi shart berishadi deb o'ylaydiganlar. Afsuski, amalda ko'pincha aksincha bo'ladi. Eng yaxshi taklif yangi mijozga yoki ketib qolmoqchi bo'lgan mijozga beriladi. Sokin yuradigan eski mijoz esa eski tarifda qolib ketadi. Kimlar unchalik xavotir olmasligi mumkin? Agar siz har oy tarif paketining yetim-to'mda to'kinib foizini ishlatsangiz, qo'shimcha xarajat qilmasangiz, hisobingizdan begona xizmatlar uchun pul yechilmasa va tarifingiz bozordagi yangi takliflar bilan solishtirganda yaxshi bo'lsa, shoshilmasangiz ham bo'ladi. Lekin baribir tekshirish kerak, chunki bugun mos bo'lgan tarif 3 oy yoki 6 oydan keyin eskirishi mumkin. Endi eng muhim joyiga o'tamiz. Yashirin yoki maxsus tariflar bor ekan deb ko'rona hammasiga ulanish kerak emas. Har bir taklifning ichida shartlar bo'ladi. Operatorlar ko'pincha reklamada eng yoqimli qismini ko'rsatadi. Eshik gigat internet, cheksiz qo'ng'iroqlar, atigi falon so'm. Lekin mayda shartlarda tezlik cheklovi, faqat tarmoq ichida amal qilishi, faqat tungi vaqtda ishlashi, ma'lum ilovalarga tegishli bo'lishi yoki birinchi oy arzon, keyingi oy qimmat bo'lishi mumkin. Masalan, siz cheksiz internet degan taklifni ko'rdingiz. Juda zo'rdek tuyuladi. Lekin shartlarda 20 gigadan keyin tezlik pasayishi yozilgan bo'lishi mumkin. Tezlik pasaygandan keyin video ko'rish qiyinlashadi. Fayl yuklash sekinlashadi. Hatto oddiy sahifalar ham sust ochiladi. Demak, bu haqiqiy cheksiz emas, balki ma'lum limitdan keyin cheklangan internet. Yana bir tuzoq, ijtimoiy tarmoqlar cheksiz degan paketlar. Odam o'ylaydi, Instagram, Telegram, YouTube ishlataman. Demak, internet ketmaydi. Lekin amalda ayrim havolalar brauzer orqali ochilsa, tashqi saytga o'tsa, reklama yuklansa yoki video boshqa serverdan kelsa, umumiy internet paketidan sarflanishi mumkin. Shuning uchun cheksiz degan so'zga aldanmasdan, qaysi ilovalar, qaysi sharoitda va qanday tezlikda cheksizligini aniqlash kerak. Yopiq tariflarning yana bir nozik jihati. Ulanish mumkin, lekin keyin undan chiqib ketsangiz, qayta ulana olmaysiz. Bunday tariflar arxiv tariflar deb yuritiladi. Ba'zi eski tariflar hozirgi yangi tariflardan ancha foydaliroq bo'lishi mumkin. Agar siz shunday tarifda bo'lsangiz, shoshilib almashtirmang. Avval aniq hisob-kitob qiling. Chunki bir marta yangi tarifga o'tsangiz, eski tarifga qaytish imkoni bo'lmasligi mumkin. Men ko'p ko'rgan holatlardan biri shunday. Abonentga ilovada siz uchun maxsus taklif chiqadi. U o'ylamasdan bosadi. Birinchi oy bonuslar ko'p bo'ladi, lekin keyingi oy odatiy narx ishlaydi. Yoki eski tarifidagi foydali daqiqalar yo'qoladi. Keyin qaytmoqchi bo'ladi, lekin operator bu tarif arxivga olingan. Qayta ulab bo'lmaydi deydi. Natijada odam foyda o'rniga zarar ko'radi. Yana bir muhim masala korporativ tariflar. Ko'pchilik korporativ tarif bo'lsa, demak arzon va zo'r deb o'ylaydi. Har doim ham shunday emas. Korporativ tariflarda ko'pincha yaxshi shartlar bo'ladi, lekin mas'uliyat ham bor. Rag'am kimning nomida? To'lovni kim qiladi? Rag'amni keyin o'zingizga o'tkaza olasizmi? Ish joyingizdan ketsangiz raqam qoladimi?
Agar raqam korxona nomida bo'lsa, ertaga u raqam ustidan to'liq nazorat sizda bo'lmasligi mumkin. Bank, Telegram, ijtimoiy tarmoqlar, davlat xizmatlari shu raqamga bog'langan bo'lsa, bu juda xavfli. Raqamni boshqa operatorga o'tkazish masalasi ham alohida e'tibor talab qiladi. Ba'zida abonent men boshqa operatorga o'taman desa, hozirgi operator uni ushlab qolish uchun maxsus taklif beradi. Chegirma qo'shimcha internet yaxshiroq tarif. Bu amaliyot dunyoning ko'p joyida bor. Lekin bu yerda ham ehtiyot bo'lish kerak. Taklif qancha muddatga? 1 oyga, 3 oyga yoki doimiymi? Chegirma tugagandan keyin narx qancha bo'ladi? Taklif yozma tarzda ilovada yoki SMSda tasdiqlanadimi? Faqat og'zaki aytilgan gapga ishonmang. Pullik xizmatlar ham yashirin xarajatlarning katta qismi. Ba'zida odam tarif qimmat deb o'ylaydi. Aslida tarif emas, qo'shimcha xizmatlar pul yeyayotgan bo'ladi. Masalan, guduq, ob-havo, yangiliklar, hazil, test, tanishuv, kontent, melodiyalar, bolalar xizmati, klublar, reklama obunalari. Ular har kuni 300 so'm, 500 so'm, 1000 so'mdan yechilishi mumkin. Bir qarashda arzimas. Lekin oyga 1500 so'm bo'ladi. Uchta raqamda esa 9000 so'm. Yana bir nozik joy, tarif almashtirish sanasi. Agar siz oyning o'rtasida tarif almashtirsangiz, eski tarifdan qolgan paketlar kuyishi, yangi tarif uchun to'liq abonent to'lovi yechilishi yoki proporsional hisob kitob bo'lishi mumkin. Har operatorning qoidasi turlicha. Shuning uchun tarifni almashtirishdan oldin hozir o'tsam, eski paketlarim saqlanadimi? Yangi abonent to'lovi qachon yechiladi? Hisobimda qancha pul bo'lishi kerak deb aniq so'rash zarur. Endi siz nima qilishingiz kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam hozirgi tarifingizni aniqlang. Operator ilovasiga kiring. Shaxsiy kabinetdan tarif nomini, abonent to'lovini, internet hajmini, daqiqalar sonini va SMS paketini yozib oling. Agar ilova bo'lmasa, USSD kodlar yoki kol markaz orqali bilib oling. Muhimi, faqat tarif nomini emas, real shartlarni bilish kerak. Ikkinchi qadam, oxirgi 3 oylik xarajatni tekshiring. Har oy hisobingizdan jami qancha pul ketganini ko'ring, faqat abonent to'lovi emas, umumiy xarajat. Masalan, yanvarda 62000, fevralda 72000, martda 1000 ketgan bo'lsa, o'rtacha xarajatingiz 1000 atrofida. Demak, siz 1000 so'mlik tarifdaman deb o'ylasangiz ham, real hayotda 7000 sarflayapsiz. Uchinchi qadam. Paketlar qanday ishlatilayotganini tahlil qiling. Oy oxirida internet yetmayaptimi yoki ortib qolyaptimi? Daqiqalar tugayaptimi yoki umuman ishlatilmayaptimi? Siz ko'proq nimalardan foydalanasiz? YouTube, Telegram, Instagram, TikTok, qo'ng'iroq, xalqaro qo'ng'iroq, roaming, onlayn o'yinlar, bank ilovalari. Tarif tanlashda reklama emas, aynan sizning odatingiz asos bo'lishi kerak. 4-qadam. Barcha pullik xizmatlarni o'chiring. Operator ilovasida xizmatlar, obunalar, pullik xizmatlar, kontent xizmatlari degan bo'limlarni tekshiring. Noma'lum xizmat bo'lsa, darhol o'chiring. Agar o'chira olmasangiz, chal markazga qo'ng'iroq qilib, mening raqamimdagi barcha pullik qo'shimcha xizmatlar va kontent obunalar ro'yxatini ayting. Men tasdiqlamagan xizmatlarni o'chiring. Kelajakda kontent obunalarini bloklang deb aniq ayting. 5-qadam. Operatorga to'g'ri savol bering. Oddiy qaysi tarif yaxshi deb so'rasangiz, sizga odatda reklamadagi tarifni aytishadi. Buning o'rniga shunday deng: men oyga o'rtacha 7000 so'm sarflayapman. Menga kamida 25 gigabayt internet va 500 daqiqa kerak. Men uchun amaldagi barcha ochiq, yopiq, aksiyali ilovadagi va individual takliflarni tekshirib bering. Arxiv tarifimdan chiqsam, qayta ulana olamanmi? Shuni ham ayting. 6-qadam. Agar boshqa operatorga o'tishni o'ylayotgan bo'lsangiz, avval shoshilmang. Raqamni ko'chirish shartlarini tekshiring, qarzdorlik yo'qligiga ishonch hosil qiling, pasport ma'lumotlari to'g'ri ekanini ko'ring. Keyin hozirgi operatorga murojaat qilib ochiq ayting: men raqamimni boshqa operatorga o'tkazishni ko'rib chiqyapman, chunki xarajatlarim yuqori. Meni ushlab qolish uchun individual taklif bormi? Ba'zida aynan shu savoldan keyin avval aytilmagan variantlar paydo bo'ladi. 7-qadam. Hech qachon faqat og'zaki va'daga tayanmang. Agar sizga chegirma, bonus yoki maxsus tarif taklif qilinsa, uning nomini, narxini, muddatini, bekor bo'lish shartini, keyingi oydagi narxini va ulanish kodini yozib oling. Iloji bo'lsa, SMS tasdiq, ilovadagi bildirishnoma yoki rasmiy sahifadagi shartlarni so'rang. Kol markaz bilan gaplashganda murojaat raqamini yozib qo'ying. 8-qadam. Oilaviy tahlil qiling.
faqat o'zingizning raqamingizni emas, ota-onangiz, turmush o'rtog'ingiz, farzandlaringiz raqamlarini ham tekshiring. Ko'pincha eng katta yo'qotish aynan shu yerda bo'ladi. Bola internetni ko'p ishlatadi, lekin daqiqali tarifda yuradi. Ota internetni ishlatmaydi, lekin internetli tarifda yuradi. Ona har oy qo'shimcha paket oladi. Chunki asosiy tarif mos emas. Bularni to'g'rilasangiz, oilaviy byudjetda sezilarli farq bo'ladi. 9-qadam. Tariflarni oyda bir marta emas, kamida har 3 oyda bir marta solishtiring. Mobil bozor tez o'zgaradi. Bugun eng yaxshi ko'rgan taklif 2 oydan keyin o'rtacha bo'lib qolishi mumkin. Operatorlarning rasmiy ilovalarini, saytlarini, SMS takliflarini kuzating. Lekin har bir aksiyaga sakramang. Avval hisoblang, menga kerakmi? Narxi qancha? Keyin qimmatlashmaydimi? Eski shartlarim yo'qolmaydimi? 10-qadam. Agar sizda katta summa yechilgan bo'lsa, da'vo qiling. Operator ofisiga pasport bilan boring yoki rasmiy murojaat yuboring. Murojaatda shunday yozing: falon sanadan falon sanagacha raqamimdan yechilgan mablag'lar bo'yicha batafsil hisob-kitob taqdim etishingizni so'rayman. Men ulanmagan yoki tasdiqlamagan pullik xizmatlar bo'lsa, ularni bekor qilishni va yechilgan mablag'ni qayta ko'rib chiqishni so'rayman. Hujjatlarni saqlang: screenshot, SMS, to'lov cheki, murojaat raqami. Yana bir amaliy maslahat: agar siz raqamni bank kartalari, davlat xizmatlari, ish akkauntlari, Telegram va boshqa muhim tizimlarga bog'lagan bo'lsangiz, tarif yoki operator almashtirishdan oldin raqam egaligi to'g'ri rasmiylashtirilganini tekshiring. Raqam sizning nomingizda bo'lmasa, katta muammoga duch kelishingiz mumkin. Arzon tarif izlab, raqam nazoratini yo'qotish eng yomon xatolardan biri. Men tavsiya qiladigan eng sodda formula shunday: avval real xarajatni biling, keyin real ehtiyojni aniqlang, keyin barcha yashirin xarajatlarni o'chiring. Shundan keyin tarifni tanlang. Aksincha qilsangiz, ya'ni avval reklamadagi tarifga ulanib, keyin o'ylasangiz, ko'pincha pul yutqazasiz. Bugun aytmoqchi bo'lgan asosiy fikrim shuki, operatorlar har doim ham siz uchun eng foydali tarifni birinchi bo'lib aytmaydi. Bu biznes, ular daromad oladi. Siz esa mijoz sifatida o'z pulingizni nazorat qilishingiz kerak. Yashirin tariflar, yopiq takliflar, arxiv paketlar, individual chegirmalar va ushlab qolish aksiyalari bor. Lekin ulardan foydalanish uchun savol berish, solishtirish va shartlarni sinchiklab o'qish kerak. Bugunoq operator ilovasiga kiring, tarifingizni, oxirgi 3 oylik xarajatlaringizni va pullik xizmatlaringizni tekshiring. Agar mos bo'lmagan tarifda yurgan bo'lsangiz, uni o'zgartiring. Agar arxiv tarifingiz foydali bo'lsa, shoshilmang. Agar hisobingizdan noma'lum pul yechilayotgan bo'lsa, darhol murojaat qiling. Kommentariyada yozing: siz qaysi operator tarifidan foydalanasiz? Oyiga qancha to'laysiz va sizga internet yetadimi yoki yo'qmi? Balki sizning holatingiz boshqalarga ham foydali misoli bo'ladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Chunki keyingi videolarda men aloqa, internet, bank xizmatlari va kundalik xarajatlarda odamlar eng ko'p yo'l qo'yadigan xatolarni yana batafsil tushuntirib beraman.